Uni ko'rsangiz havasingiz keladi. Katta biznes, yaxshi mashina, har kuni restoran. Lekin u meni ko'rib shunday dedi. Men o'layotgandayman. Faqat nafas olyapman xolos. Uni hayotida barcha narsa bor edi, lekin o'zi yo'q edi. Boshqalar bilan gaplashsa qo'pol, bolalariga befarq, onasi bilan har kuni janjal, xotini bilan esa munosabat muzdek. Tashqarida o'zi qurgan biznes imperiya, ichkarida esa boshini devorga urib yig'layotgan bola bor edi. U shunday dedi: "Men o'zimdan shu darajada nafratlanamanki, agar yana shu holatda uxlasam, uyg'ongim kelmaydi." Men unga psixologiyani o'qitib o'rgatib o'tirmadim. Men u bilan faqatgina rost gaplashdim. U oldin o'zini jinni deb o'ylardi. Men unga aytdim: "Yo'q, siz jinni emassiz. Faqatgina siz haqiqiy hayotingizdagi o'zligingizni unutib qo'ygansiz" dedim. Birinchi bo'lib uni bolaligiga qaytdik. Bolaligida uni otasi hech qachon tanamagan ekan va mana shu tan oldirish maqsadida u butun dunyoga o'zini ko'rsatishga uringan. Shuning uchun ham u bugungi kunda butun dunyoga u kimligini isbotlayman deb yurar ekan. U isbotlab bo'lgan, imperiya qurgan, katta bizneslar, mashinalar va hokazolar olgan, lekin o'zini hali tan ola olmaganligi uchun ham ichi bo'm-bo'sh. Biz u bilan ishladik va bir oydan keyin u menga qo'ng'iroq qilyapti. "Tohirjon, men 4 kundan beri mosmasman. Birinchi marta farzandimni boqdim, o'ynatdim, unga e'tibor berdim. Onamga rahmat dedim. Ayolim bilan munosabatim yaxshilandi va o'zimga ilk marotaba sen zo'rsan deb o'zimni maqtadim va tan oldim. Endi men o'zimdagi bor narsani ko'ra olyapman va haqiqatda ana shu narsalarimdan lazzatlana olyapman" dedi. Ya'ni ilgari men mana shu qo'limdagi o'zimda bor narsalardan hech qachon lazzatlana olmaganman deyapti. Men har kuni shunaqa odamlar bilan ishlayman. Undan ham boy, undan ham bilimdon, lekin ular ham o'zini yo'qotib qo'ygan. Agar siz ham ichingizda tanam bilmaydigan og'riqni his qilayotgan bo'lsangiz, bunga davo bor. Faqatgina siz haqiqatni eshitishga tayyor bo'ling. Men bilan gaplashish uchun birorta sabab kerak emas. Siz tayyor bo'lsangiz, o'shani o'zi yetarli. Ko'zingizni oching.